Doğru dersen namı doğru. Bana kurbağa bakalım. Yüzden toprak olan, registrasyon olsun, binden toprak olan Türkiye'ler. Bizim anladığımız kabul kılışımız gerek, kanbanın sıfatıdır. Tez, longa kapılar için Türkiye'ye. Olmazsa kabul zor çözüm, kanbanın sıfatıdır. Sayyor qabullar orqali u yoki bu tarmoqning faoliyati samaradorligiga baho berish mumkin. Nafaqat rahbarlar faoliyatini baholash, balki jamiyat hayotidagi hududlardagi tizimli muammolarni aniqlashda ham sayyor qabullarning roli yuqori. Viloyat hokimi, sektor rahbarlari va viloyat tashkilotlari hamda tuman va shaharlar mutasaddilari ishtirokida o'tkazilgan navbatdagi sayyor qabul Payariq tumanida bo'lib o'tdi. Fuqarolarni ro'yxatga olish ertalab soat 7 dan boshlandi. Oğlumni o'qishga qo'ydim. Hozir jiyanimning nihasiga keldim-da, 4 yoshar bola. Eshitmaydi ham, gapirmaydi. Quloqiga naushnik olib bermoqchi edik, 15 million debdi. Shunga yordam qilsangiz, mana dokumentlari ham bor, hujjatlari ham. Suluqov apparat qo'yish kerak. Imkoniyatlaring bormi? Gaplashgan, yetib bering. Ishlayman ekanda shahardan. Ishlayman. Bank mashina oldi. Taksilik qilib oilamni boqib nima qilishga ishlayapman, to'layapman kamka. Qiynalayapman da pensiya olaman. Endi qaytarish kerak. Bugungi sayyor qabul ishtirokchilarining aksariyatini yosh ulug' otaxon-onaxonlar tashkil etdi. Odatdagidek ular o'zlari uchun emas, balki mahalla muammosini bildirish uchun ular qabulda qatnashdi. Eng ko'p bildirilgan savol bu elektr ta'minotini yaxshilash bilan bog'liq bo'ldi. 10 kunda qo'yib beramiz. Faqat transformator masalasi yuribmiz 2 yildan beri. Gulzor mahallasi Payariq. Payariq transformator nega qo'yilmagan? Mana shunga telefon qilib 3 kundagi aytasiz. Chorshanba kuniga qilib berish kerak. Mazkur muammolarni bartaraf etish uchun 1 yil oldin Payariq tumani hududi elektr tarmoqlari tashkilotiga viloyat byudjetidan yetarlicha mablag' ajratilib, yangi transformatorlar, elektr kabellari va ustunlar xarid qilingan. Ammo ushbu yo'nalishdagi murojaatlarning ko'pligiga qaraganda tuman elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan ishlar o'z holiga tashlab qo'yilgan. Qayerdadir yangi transformatorlar o'rnatilgan, lekin tarmoq qo'llanmagan. Yana qayerdadir kimningdir xonadonida yangi beton ustunlar shunchaki chang bosib yotibdi. Nima uchun har bitta obyektga grafik qilib bermagansan? Qachon stolba keladi, qachon o'rnatiladi, qachon tugat tok beriladi? Oxirgi muddat debdan qo'l qo'yib bermagansan. Viloyat bo'yicha hamma obyektlarni nomma-nom qo'yib grafikini tuzib bermagansan. Nimaga? Darvoqa shu kunda nafaqat payariqliklar, balki boshqa tumanlar aholisi ham transformatorlar bilan bog'liq muammolarini bildirishdi. Transformator masalasida keldik. 9 yildan buyog'i sarsonimiz chiqib yuribdi. Qayerda transformator? Tayloq tumani Bunyodkor mahallasidan. Ayrim oqsoqollar oldingi qabullarda bildirilgan muammolari yechim topgani bois minnatdorlik bildirishdi va navbatdagi masalalarni viloyat rahbarlariga bildirishdi. Bu shu ko'prni qilib zakoni bo'lgan. Pashamizga ham rahmat, sizga ham. Shu hozir unda yama joylari bor-ku. Hozir videodan bordim, ko'rsatib ana qilaman. Yama shu qatab tosh to'ktirib bersin, tosh. Qaysi mahallada? Yangobod, Payariq. Nimaga bularni masalasi qo'shilmagan? Qaysi qishloq? Qoniq qishlog'i. Guliston mahallasidanman. Sizda 19 yildan beri har bir qabulimizga bo'lyapman. 5ta masalani ko'targandim. 3ta masalani ijobiy hallab berdingiz. Kattarama qishloq nomidan. Endi bozorda 6ta bitta yo'limiz bor. Shu yo'limizni ahvol janochardan. Shu yo'lga Qashqadaryo, Surxondaryo bozorga katta-katta mashinalar bilan kelib, yo'l tozu o'yilib ketgan. Mamatqulov, yo'l bozorda oldida ko'chani asfalt qilib berasan bir oyda ichida. Sayyor qabulda tumandagi G'alakor mahallasida yashovchi fuqarolar bir necha murojaatlar bilan kelgan. Jumladan, mana bu ayol eriga oylik maoshi berilmagani, ayni damda ishga muhtojligi borasida murojaat qildi. Unga yordam beriladigan bo'ldi. Uy yonidan artizan quduq qazishni so'rab kelgan fuqaroning murojaati esa mavjud taqiqlar bois rad etildi. Chunki bu uchun tegishli tashkilotlarning ruxsatnomasi zarur. Tegishli ruxsatnoma olinsa, hattoki ushbu maqsadlar uchun fuqaro subsidiya olishi mumkinligi ham tushuntirildi. Yo'q, mana erimni ish haqini ham bermagan. 5 kunlik ish haqini til ham yozib bermayapti. Kim bermagan? Qo'shnim bilan birga ishlayapti. Nima bo'lgan?
Kaysı mahalleden? Gallakor mahallesi. Gallakor mahallesi kimdi sektörü? Boşnusu işletip, pulunu tölemeyken, tılgatı var egen. Fuqarolarning murojaatlari xilma-xil. Bular uy-joy, kommunal xo'jaligi, sog'liqni saqlash, ta'lim, bandlik, oilaviy muammolar va boshqalar. Mazkur qabulda mingga yaqin murojaatlar qayd etildi. Ba'zilari joyida amaliy yechilgan bo'lsa, ayrimlari rad etildi. Bir qismiga esa tushuntirish berildi. Ijrosi muddat talab etadigan masalalar esa o'z navbatida 15 kunlik ijro muddati bilan ijroga yo'naltirildi hamda viloyat hokimligi tomonidan nazoratga olindi.